Sen yaratgan olamu inson go'zal, sen yuborgan Mustafa Qur'on go'zal, sen buyurgan har amal iymon go'zal, ruhlari ichra so'nganing vijdon go'zal. Bu go'zalliklar jamolingdan sening, har ishing, har so'zu ahkoming buyuk, har jazoing hamda in'oming buyuk. Qilganing insonga ikroming buyuk, jannatingdek din isloming buyuk. Bu buyukliklar jalolingdan sening. Sen yaratmish ikki dunyoing tugal, har sifating hamma asmoing tugal. Barcha maylaylarda imloing tugal, dillari ichra chekkan imzoing tugal. Bu tugalliklar kamolingdan sening.